Hozir shunday qilib bostiraman, umuman yuta olmaysan. Mazasi bomba. Bostir. Yaramasa salla darsga kirmasdan o'yin o'ynab o'tirganinglarni ustozga aytib beramiz. To'xtay. Ey, oyog'ingni artib kirlaring. Biz artganimiz bo'pti. Bu kiramiz, bo'ldi shunday. Moy. Tepganni qara. Shahboz sochini ko'rdinglarmi? Kosa qo'yib aylantirib olganga o'xshaydi. Voy, erkin bodring kelib qo'ygan. Sekinroq gapiring, bizga xalaq beryapsanlar. Bu qilsam. Shahboz sochimni tortma. Qara, menga zo'r. Yo, meniki zo'r-ku mana. Yo'q, Shahbozniki zo'r. Menga zo'r edi. Meniki zo'r-ku. Hozir yana aylantiraman. Aylantir. Chiqolmading-ku. Men birinchi o'rtaga tushaman, xohlaman tushing. Qizlar, to'xtanglar, biz ham o'ynaylik, sizlarga oshi pop beramiz. Juda ham mazali, yesak og'zingda erib ketadi, zo'r. O'zimizda ham bor, rahmat. Bor tashing ter. To'xta, biz ham o'ynaylik. Saqlasanga tegdi. Tegani yo'q. Yo, tegdi-ku. Tegani yo'q, shuncha odam ko'rdi. Shahvosanga tegdi-ku. Hay, tegdi, bo'lsa chiqaman. Boshqatda o'ynaylik, men chiqib ketdim. Yezimona bo'ldi, ketdik, bo'linglar. Yoshlik sana o'ylamagankan. Opa, spartikam berib ketmani. Voy, senga kichkina bo'lib qopti-ku, pochchangga borib beraman. Pochchang deb ishlasam qolmadi-ku. Uyalmaysanmi? Sen tug'ilganingdan bir senga narsa olamiz. Uyga kirib yo'qa gaplashamiz. Opa, sen 20 yil bizlar bilan yashagan bo'lsang, bog'cha puliga 120 mingdan ketgan. 3 yilga 4320 bo'ladi. Maktab formak 2 milliondan o'rtacha 9 yil 18 million. Kontragting 9 million 800, 4 yilga 39 million 200. Yo'l kirang 5000 bo'sh 5000 kelish. 1 yilga o'rtada 2 oy kanikul-ku. Mayli, 10 oyga 3 million 50 ming, 4 yilga 12 million 200. Oho! Pampers oyiga 120 dan yiliga 1 million 440. 6 yilga 8 million 640. Go'sht 120 ming. Har kun 100 gramdan yesang 12 million 365 kunga 4 million 380 ming. 20 yilga 87 million 600 ming. Tug'ilganimdan beri go'sht yemagandirman. Xohlaysan, hozir yegan kashalaringni hisoblab beraman senga. Qo'shni bir marta men lapotgan sindirgan 35 ming. Qo'sh. Voy, amaki. Qo'shinglardan nima? Maktab derazasini sindirgan, shuni ham 47 mingga qo'ydirganmiz. Ana endi katta rasxod, to'y, divan, kreslo, choynak, piyola, ko'rpacha, yostiq, qazon qarayqon, simcha, udritil, hammasiga 80 million ketdi. Senga shu paytgacha shuncha pul ketgan. Men hali tirnoq, sochini shpaklovkalarni qo'yishmadim. Yeb ichganingni qo'shganlarimiz yo'q. Maktabdagi remont puli, bayram uchun salonga borganiga bitiruvchilarga lentacha uni qo'yishmadim. Gaz, svet, ichimlik suvi, klavatlarni qo'shganimiz yo'q. Menga unay qarama qizim, prosta hamma kiyimimizni olib ketgansan, biz yurimiz bilan. O'zing ham o'qishda o'qiysan-ku, bu ham rasxod. Hey, men detimdan 50 ballim bor edi. UBSga talaba bo'ldim. Kontraktlari hamyon bo'lib, talabalarga ta'lim kreditlari ham beradi. Tem bo'lib sinfdoshlar bilan birga borganman, 10% chegirma qilib bergan kontrakt. Bo'lmasa men ham topshiraman. Topshirsan tezroq bo'lib topshirgin, chunki qabul imtihonlar yaqinga tugaydi. Ulguraman, ha? U lapotga 41 ming ketdi bu.